Assalomu alaykum, man Mo'minova Feruzaxon, Faberlic kompaniyasini qimmatbaho direktoriman. 9 yillik tajribamdan kelib chiqib, o'zimni sxemamni tuzib chiqdim. Bu degani oltita katalog davomida 23 foizga chiqib, direktorlik звания sini tasdiqlashingiz mumkin. Bu sxema bo'yicha, ho'p, shaxsan o'zimiz 50 balli sistemada ishlaymiz va har bitta komandamizga a'zo qilgan qizlarni 50 balli sistemada yo'naltiramiz. Birinchi katalogda shaxsan o'zim 50 ballni bajardim va birgina odam olib keldim. Birinchi planimiz bo'yicha 3 foizni tasdiqladim, ya'ni ikki kishi bilan 100 balli sistemani to'lig'icha bajardim. Endi esa ikkinchi katalogimizda biz ikkinchi odamimizni olib keldik va birinchi olib kelgan odamimizga ham mana shu sistemani o'rgatdik, birgina odamni. Shunda biz 6 foizni yoqladik 200 ball bilan, ya'ni to'rtta inson bilan. Endi esa uchinchi katalogimizda uchinchi insonimizni olib keldik va har bitta komandamiz a'zolariga xuddi shu yo'nalishda o'rgatdik. Shunda biz 400 ball qildik sakkizta inson bilan, ya'ni 6 foizga chiqdik. To'rtinchi katalogimizda to'rtinchi insonimizni olib keldik va har bitta olib kelgan insonlarimizga xuddi shu sistema bo'yicha 50 balli sistemani nazorat qilishdan iborat bo'ladi bizani qiladigan ishimiz. To'rtinchi katalogda biz 9 foizga 800 ball bilan chiqdik. Bu degani 16ta inson bilan, omadli inson bilan. Endi esa beshinchi katalogda beshinchi insonimizni olib keldik va har bitta olib kelgan insonimizni birgina 50 balli qiladigan sistema bilan nazoratimizda ko'rdik va buni natijasi esa 15 foizdan iborat bo'ldi. Bu degani biz beshinchi katalogda 1600 ball bilan 15 foizni yoqladik, ya'ni komandamizda 32ta inson bilan. Endi oltinchi insonni olib keldik shaxsan o'zimiz va komandamizni mana shu sistemada olib bordik, 50 ballik sistemada. Shunda biz oltinchi katalogda 23 foizga chiqdik 3200 ball bilan. Endi 64ta inson bilan bunaqa komanda qilish judayam oson, albatta, mana shu yo'nalishda. Bu degani 23 foiz degani sizda 8 million oyligingiz bor va undan tashqari kompaniya sizga bonus tariqasida 13 million so'm hadya qiladi. Agar siz mana shu sistemada tezlik bonusini ishlaydigan bo'lsangiz, siz 13 million emas, 26 million so'mni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Katalogimiz har 21 kunda davom etadi. Bu degani oyligimiz ham har 21 kunda olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Hammaga, komandam a'zolariga mana shu sistema bo'yicha ishlab, tezlik bilan быстрый старт bonuslarini, har bitta million summani qo'lga kiritishingizni tilab qolaman. Hammaga omad!